Manzurani qaynonasining to'qmoqday ovozi xushiga keltirdi. Eshityapsizmi yoki siz kirar chiqar bo'lib qoldimi? U eshityapman deganday qaynonasining ro'parasiga turib, yerga qaradi. Endi siz ham kap-katta xotin bo'ldingiz. Qarindosh urug'ga qo'shiling. Ertaga Zulayxonikida to'y. Aytib ketishgan. Bilasiz-a? Bilaman, ojizgina shivirladi Manzura. Meni oyog'im bo'lmasa boray desam, bitta dasturxon qilib borib keling. Uyini bilasizmi? Bilaman. Yer o'tganda borganmiz-ku. Manzuraning bu xonadonga kelin bo'lib tushganiga 40 yildan oshgan. O, 70-chi yillar edi. Mana katta qizining bolasi uylanadigan bo'ldi. Bu kabi to'yga boring deydigan gap juda kam bo'ladi. Men o'lganda borasiz. O'shanda sizga katta ko'cha bo'ladi. Ha deguvchi hojilar bo'lmaydi, deydi qaynonasi Rixsini soxola har gal o'zi to'yga otlanib. Bemalol boravering buva. Uning siz ham ishim ko'p. Bodiringni chopish kerak degancha qaynonasini itoatkorona jo'natadi. Bugungi oftob qayoqdan chiqdi, Manzura hayron edi. Yiqilib oyog'ini bosolmay turgani uchun bo'lsa kerak-da. Buva, o'g'lingiz bilan borsak-chi? Manzurani xayollari go'yo ertaklarga tutashdi. Tohir Zuhrolikni orzuladimi? O'zi ham bilmadi. Qachondan beri ertaklashib qoldilaring? Ko'p valdiramay borib kelavering. Eringiz kechadan beri qorasini ko'rsatgani yo'q-ku. Ichib qaysi ko'chalarda gumdan bo'lib yuribdi o'zi. Uyda buva nari uyda yotibdi. O'shani sudramay boravering. Manzura xo'p deganday tashqariga chiqdi. Kechagini o'g'li chopib, egatlar olingan yeriga qaradi. Shu hovlisidagi bir parchagina yer ovunchog'i. Bunga bodring ekishadi, sabzi sepishadi, pomildori, qalampirlarni parvarishlashadi. Uchta qiz, bitta o'g'ilni rostini aytganda shu yer bilan boqishdi. Yoshligida ozmi ko'pmi dalada ishlagan. Bolalar katta bo'lgach g'alvayam ko'paydi. Go'yo endi ularni hammasi orqada qolgandi. Ortiga bir qayrilib qaragisi kelmaydi. Endi faqat oldindagi umr ko'ziga ko'rinayotgandek. Qancha umri qoldi? O'tgan 60 yildan ko'nglida o'zi nima qoldi? Shu bolalari xolos. Erining biror kun uyga ichmay kelganini eslolmaydi. Qaynonasining qarg'ishi eshitilmagan kun bormidi o'zi? Ha, ichmay yer yutkur, seni iloyo go'r tuzatsin. Manzuraning rahmatli otasi hisobchi edi. Mahallada obro'li, e'tiborli inson edi. Yuzidan nur tomib turardi. Oshnamning jiyani deb shu sattorga uzatib, keyin xo'p pushaymon yegan. Endi ortga qaytish yo'q. Bolangni tirik yetim qilma, chida qizim. Hali yosh. Ering yomonlanib qolar, dedi otasi bir kun qon-qon yig'lab borganida. Manzura Shu otasining yuzini deb ro'zg'oridan gap ochmaydigan bo'ldi. Hov, Manzura, ichkaridan qaynonasining yo'g'on, yurakni vayron qilguday ovozi keldi. Manzura ichkariga shoshdi. Ha, bir piyola choy ham beray demaysiz. Qoringiz o'chib ketdi-ya. Mana, choyni damlab yoningizga o'rab qo'yganman. Ha, bir piyola quyib bering bo'lmasa. Kelinga kuning qolmasin-da. Harom o'ldirishdan ham toyishmaydi. Manzura ham o'qtaga otilgisi keldi. Unaqa demang buva. Qo'ying, 2 soatdan beri bir xabar olay demaysiz u. Yana o'qrayasiz. Voy, qani o'qrayganim. Boring, chaqchaymay ishingizni qiling. Manzura o'choqqa o't yoqdi. Sal oftoblar ili, qozon ham hovliga chiqdi. Tushlikda odam ko'paydi. Qaynisinglisi keldi. Nabirasi, eri beshovlashib yarim kosadan ovqat ichishdi. Ertagalikka to'yga qatlama qilaymikan taraddudlandi Manzura. Qaynonasidan izn so'ramay supurochi bo'lmaydi. Maslahat soldi. Manzuraning yoshlikdagi oy chehrasidan asar ham yo'q. Qoshlari qachon o'sma ko'rgan, esida yo'q. O'sma qo'yishmagani uchunmi, necha yilki o'sma ham ekilmaydi. Ertangi to'yni eslabmi, Manzuraning xayoliga o'sma keldi chog'i. Zulayxo qaynonasining jiyani. U ham nabira to'y qilyapti, ham kelin tushiryapti. Bu ham qishloqda yashaydi. Shunday bo'lsa ham to'yga butun shaharliklar boradi.
akalari, opalari hammasi shaharda yashashadi. Manzura kiyimlarini bir sidra xayolidan o'tkazdi. Qaysi ko'ylagini kiyadi? Ustidagi jemperi ham uringan, olinganiga ham 4 yildan oshib qoldi. Boray, nima bo'lsa ham boraman. Manzura tandirga o'tni gurillatdi. Nonni shunday tez yopishtirdiki, bo'ychan qaddi-qomati ortidan ham tovusday tandirga yarashib turardi. Faqat uning oppoq chehrasidagi ma'yuslik xuddi toshga bitilgan chiziqday qachonda bir ko'rsangiz ham og'riqli o'yiq misoli ko'zga uriladi. "A shu nonda anavi kelinga buyursangiz bo'lmaydimi? Siz ham endi kampir bo'lib qoldingiz. Xamir patirni yelkasiga qo'yib qo'ying." Qaynonasining gapi ozgina xushyoqsa ham, kampir degani vujudini xuvillatdi. "Xala tuzukman buva. Kelin ham yerdan ortmayapti. Tarafini olmang. Kelin bo'lgandan keyin qisinda." Manzura gapni cho'zmadi. Kampir degan so'z uni uyg'otib yuborganday edi. Yaxshi kunlarni hamisha orzulab yashadi. O'shanday kunlarni ko'rmaydim endi. Machig'i kelsa ham rostdan ham endi kampirda. 60 dan oshgan odam olma bilan gilos bo'larmidi? Sattor qani qaynonasi o'g'lini so'roqladi. Chiqib ketdi-yu, ana Vashirmataga chaqirdi-yu. Ana. Endi yana ichishadi. Yana o'sha it ularga ularga mayishat. Manzuraning boshi zirilladi. Kichkinagina televizorlardan goh-goh ko'rib qoladi. Odamlar hayotida, turmushida qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti-yu. Hatto nabiralari ham shaharni tuzukroq ko'rishgani yo'q. Ularni kim ham olib borardi? Ota-onalari o'zlaridan ortmaydi. Bobosi ulfatchilikdan bo'shamaydi. Manzura bo'lsa, shaharni topolmaydi ham. Yuragida uyg'ongan shasht uni oldinga chorladi. Chiroq o'chganiga qaramay, kechki ovqatdan keyin shamni yoqib olib, qatlamaga xamir qordi. Zuvalalarni taxt qilib saharda pishiradigan qildi. Ertasiga so'rab-so'roqlab, ikkita avtobusga o'tirib, Zulayxoning uyini topib bordi. Qaynonasining jiyallari Manzurani quchoqlab-quchoqlab yuzidan o'pishdi. Xuddi o'z singillaridek qarshilashdi. E'zozlab to'riga o'tkazishdi. Manzura Hofizning qo'shiqlariga, o'ynayotgan qiz juvonlarga hayron bo'lgancha tikilayotganga o'xshardi. O'zining o'tirishi o'ziga g'alati tuyuldi. To'y qilamiz deb Zulayxo ham bolalar bilan uy-joylarni rosa yaxshilab, devorlarni oqlab, so'ri toklarini baland ko'tarishibdi. Eri bo'lmasa ham hamma yoqa joyida. Manzuraning xayolidan yog'ochlari yiqilay deb turgan so'ri toklari ko'z o'ngidan o'tdi. Bechora uy ham munkaygan cholga o'xshaydi. "Manzura opa, olib o'tiring," ro'parasidan Zulayxo charaqlab o'tdi. Manzura o'zini begona dunyoga tushib qolganday his etdi. "Manzuraxon, Manzuraxon, ana kampirlarni qarang. Ustlari yalt-yult, qo'llarida xinolar, qoshlaridagi o'smani ko'ring. Ana bu xolani ko'ring, o'ynashini ko'ring," deb uni xushiga keltirguvchi yo'q. Ko'ngli zimistonga o'xshaydi. Atrofiga qaraydi. O'ziga o'xshagan odamni axtaradi, topolmaydi. Ularning hammasi boshqacha. Yayrashyapti. To'y to'ydek bo'lyapti. Bir tomonda tosh ko'taruvchi polvonlar, qishloqning yosh yalanglari, bolasi-yu chaqasi o'shalar atrofida. Bir tomonda yor-yorni aytib, kelin tushirib, qudalar kirib kelishyapti. Manzuraning yuragi esa siqilib suvo qayotgan anorga o'xshaydi. U faqat pastga oqyapti. Unga zarra yorug'lik yo'llanganda edi, unda pastdan yuqoriga ko'tarilgan bo'lardi. Manzuraning qaddi ham xiyol rostlanardi. U to'yxonaga tobora sig'mayotgandek edi. Nazarida to'rt tomoni tosh, ularni yorib chiqishga ko'zi yetmayotgandek to'yxonadagi havo tobora nafasini qisib borardi. Manzura o'tirgan joyidan turdi. Dasturxonini olib ketishga chog'landi. Uni Zulayxoning opasi ko'rib qoldi. "Manzura opa, qayoqqa ketyapsiz? O'tiring, to'y endi boshlandi-ku." Manzuraning ko'zlari to'la chiqqa yosh edi. "Bir qolay. Ko'p o'tirdim hali ham." Zulayxo chopqillab yoniga keldi, qo'liga tugun tutqazdi. "Ammamga olib boring." Hech kimning qiyin qistovi qulog'iga kirmadi.
qayoqdan keldi-yu, qayoqqa ketyapti. Bilolmayotgan edi. To'yxonadan chiqqanda yo'l kimsasiz edi. Hamma to'ydami yo boshqa joydami, Manzuraga farqsiz edi. Ko'zidan yoshlar sizib-sizib chiqardi, go'yo toshlarni sizib chiqardi. Vujudida toshdek qotib ketgan ko'z yoshlari go'yo endi o'z yo'lini topgan kabi shashtin oqardi. Katta yo'lga yetib borguncha ko'zi qip-qizil tusga kirdi. Manzura go'yo endi yerining mast alas kirib kelishlariga xayolan qo'l siltadi. Qaynonasining baqir-chaqiri, qarg'ishlari ham qulog'iga yetib kelmayotgandek, go'yo u ana shu ko'z yoshlari bag'rida ozod qushda edi. Balki bu lahza umri bo'yi topgan eng erkin daqiqasidir. Manzuraning xayolida ko'zlarini qat-qat bo'lib to'sgan pardalar ham erib oqqanday bo'ldi. Mana ko'rishadi endi. Xovuch-xovuchlab o'smalar sepaman. Hovlimni xino gullarga to'ldiraman. Qanday bo'lmasin, nafaqa pulimdan bitta jemper olaman. Yap-yangi ro'mol olib o'rayman. Manzuraning yuragiga orzular yopirilib kelayotganday edi. Yana mijjalariga yosh sizib chiqdi. U ko'z yoshlarini qo'li bilan artib tiliga bosdi. Ular sho'rmikini deya xavotiri bor edi. Ular negadir shirinday tuyuldi. Xulosa, o'zingizdan azizlar.